Yo'q tama ozori uning. Hamisha kallalaringizdan to'yni ketmasin. Olgan kasblaringizga Xudo barakat bersin. Farzandimizga ham Xudo rahmat bino turguncha tursinlar. Amin. Bizni otamiz. Kichkina bo'lsalar bizni otamiz. Bino turguncha tursin. Kallalaringizdan to'y nari ketmasin. Olgan kunlaringizni qo'sha qolib murodlaringizga yetsin. Ishlaringizga rivoj bersin. Oilalaringiz bilan baxtli totuv bo'lingizlar. Uvali juvali bo'lingizlar. Martabalaringiz bundan-da ulug' bo'lsin. Ana Odina opani ham, Turg'unboyni ham, hammalaringizni bu yoqda ham sahnalarda ko'rganmiz. Endi bu kishini aytmang, azaldan taniymiz qizimizni. Ha, umrlari uzoq bo'lsin, ishlaringizning rivojini bo'lsin, bersin, mamlakatimiz tinch bo'lsin. Hammamiz omonda, sog'lomda bo'lib yurishni nasib etsin. To'yda tushgan chopollar endi. Olyapsizmi? Keling, keling. Bir qator qilmasdan olib qo'yaman. Kam bo'lsa ham, oz bo'lsa ham ko'p o'rinda qo'yamiz. Muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Shu onaxonimizga mehnat faxriysi ko'krak nishoni nasib qilgan ekan. Bitta chiroyli qarsak chalinglar. Yurtboshimiz mana shu onaxonimizni hurmatlari uchun ajoyib bir mana shu ko'krak nishonni berib yuborgan ekanlar. Onaxonimizga shuni hadya qilib qolamiz. Gulbahor opa, o'zingiz berib yuborasiz. Sarkomila ishonmasang ko'ziga qarang, Mahmad Asar.